Happy birthday to you. Happy birthday to you. Yo'l yiqilib tushib qoldi. Sen to'g'ri qildi. Ismi bo'lgan. Ha, shunaqa. Va tug'ilgan kuni egasining ahvolini qaranglar. 10000 qilib beramiz menga. Yo'q, sizlar nima gaplashyapsizlar? Man Hamid ham shu yerda azizlar. Qutti, shunaqamikan. Bu jon. Yoshingiz nechida? Men hozir yarim bo'lmasam, bitirib yuborib yo'q. Lesson tashlab aralashib o'tmoqchi. Qachon? Hozir ketib qoldim. Ko'p katta bola bo'ldingmi? Bo'ldi. Amen. Assalomu alaykum. Abbos o'rtoq, tug'ilgan kunlaring bilan tabriklayman. Sog'-salomat bo'lib yurgan, ota-onangni baxtli sog' bo'lib yurgan, ota-onangni hojati hojona qilib yurgan, do'stligimiz abadiy bo'lsin o'rtoq, tabriklayman. Davay. Aralamni o'zim tortyapman. Sizga nima, sizga g'iyb. Ay salom. Nima bilasizlar? Deyil tema bo'lmas kerakda. Har yoqdan svetomuz qiladi.